Andijon davlat universitetida tarkibida giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalar bo'lgan dori preparatlarining noqonuniy aylanishiga qarshi kurash oyligi doirasida viloyatdagi ta'lim tizimi vakillari ishtirokida tadbir tashkil etildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Jamiyatni tanazzulga uchratuvchi eng yomon illatlardan biri bo'lgan giyohvandlikka rujuq qo'yish, uni tarqatish va oldi-sotdi savdosi bilan shug'ullanishga qarshi kurashish bugun butun jahon miqyosidagi katta muammoga aylanib boryapti. Bu zararli odatning salbiy ta'siri oqibatida nosog'lom zurriyotlarning dunyoga kelishi esa juda ayanchlidir. Uning umuman avlodlar davomiyligiga to'sqinlik qilishi bu fojiadir. Shunday bo'lsa-da aldamchi huzurlanishga berilib, so'ngra ruhiy qaramlik holatiga tushib qolish baxtsizlikdir. Andijon davlat universitetida viloyat hokimligi, ichki ishlar tizimi hamda ixtisoslashtirilgan narkologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi hamda viloyatdagi ta'lim tizimi vakillari ishtirokida o'tkazilgan o'zaro muloqot davomida shu mavzuda so'z bordi. Butun dunyoda kabi respublikadagi ham narko vaziyatlardagi bo'layotgan o'zgarishlar, yangi tendensiyalarni kirib kelishi, yangi turdagi giyohvand vositalarni qora bozorlarda paydo bo'lishi, kuchli ta'sir etuvchi vositalarga bo'lgan talabni ortib borishi bu bizning respublikamizda ham kuzatilyapti va chekka-chekka hududlarimizgacha yetib boryapti. Ming afsuslar bo'lsinki, ushbu holatlarni bartaraf etish bo'yicha juda ko'p targ'ibot tadbirlarini o'tkazayotganimizga qaramasdan, ushbu holatlar hududlarda uchrab turibdi. Ushbu holatlarni bartaraf etish maqsadida butun respublikamiz bo'ylab targ'ibot tashviqot tadbirlarini o'tkazyapmiz. Bundan asosiy maqsad iqtisodiyotda bitta qonun bor, talab bo'lmagan joyda taklif bo'lmaydi deydi. Ichki talabni yengib o'tsak, bu holatdagi narkotiklar respublikamizni cheklab o'tadi. Afsuski, salomatlikka putur yetkazuvchi, umrni qisqartiruvchi, hayotni zaharlovchi og'uga o'rganib borayotgan ayrim hamyurtlarimizning, ayniqsa ular orasida xotin-qizlar va yoshlarning ham borligi achinarlidir. Giyohvandlik yo'ldan ketayotgan insonning asta-sekin barcha ma'naviy hissiyotlarini yo'qotib borishi, nafaqat uning o'zi hamda atrofdagilarning tinchligi va osoyishtaligiga, balki mamlakat taraqqiyotiyu jamiyat rivojiga ham salbiy ta'sir ko'rsatishi barchaga birdek ayon. Buning oldini olish uchun eng avvalo nafaqat giyohvandlik, balki tarkibida psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalar bo'lgan dori preparatlarining noqonuniy aylanishiga qarshi kurashish muhimdir. Biz bu tabibotlarni to'xtatmayapmiz, oyliklar, yo'l xaritalari qilib, bevosita joyiga chiqib, aholimiz bilan uchrashib, chunki so'nggi yillarda narko jinoyatlar yosharib boryapti, ya'ni yoshlar orasida uchrayapti ko'proq. Narkotiklarga tobi bo'lish ham yoshlar orasida uchrayapti, shuning uchun yoshlar bilan ko'proq uchrashuvlar qilish maqsadida joylarga chiqib, targ'ibot tashviqot ishlarini uyushtiryapmiz. Boshqa viloyatlarda ham xuddi shunday tadbirlar amalga oshirilyapti. Qisqa qilib aytganda, sog'lom turmush tarzida hayot kechirish saodatga keltuvchi ishonchli yo'l ekanligini doimo unutmasligimiz kerak.